Agar 4000 dan ziyod ketsa, mana shu tuflonni shu yerdan yalab olaman. 5 sekundga. Man qilaman, siz proyekt qilasiz buni. 5 sekundga agar shu moshin chiqmasa, hamma xarajat mani bo'ynimga bo'ladi. O'sha sizni obunachilarga tekin berib yuboraman. Man bo'ynimga hammasini olib. Bo'ldi. Agar Necha qilamiz o'shanga? 4000 ketadi hammasi. Pozib, ichkari tipini bo'ladi, yo bo'lmasa boyagi boshqacharoq qilamiz. Xo'p. Sidenkalar. 4000 dan o'tsa-chi rasmi? 4000 o'tsa man qilaman. Bo'ldi, mana Mana ketdi. Gap gap. Bo'ldi, So'z mana. so'z. Bo'ldi. Labizlar tufladi man. Agar 4000 dan ziyod ketsa, mana shu tuflonni shu yerdan yalab olaman. Bo'ldi. Tuflayman mana shu betonkani ustida. Gapim gap, so'zim so'z. Bo'ldi, gap yo'q. Shahar bo'yicha bitta qilib beraman. Bo'ldi. Mana Buni ham ketdi. Подвеска qo'yamiz. Yo'q, kelishtiring, qimmat aytyapsiz. Qilolmaysiz ertaga. Man qilib beraman, Nurxon. Bo'ldi, mana. Gapim Oldindan gap. mashina qilamiz. Mana shu mashinga 4000 dollar xarajat bo'lsa, pnevmo подвеска, Ha? Motor Priora bo'ladi, Ha. Коробка avtomat bo'ladi, задний мост boshqacha bo'ladi, BMWnikini qo'yamiz. Тормозной sistema Lasetti bo'ladi, tepa panorama bo'ladi. Aka, ko'p narsa va'da qilyapsiz. Mayli. Ertaga qilolmay qolasiz. Qilaman. Bo'ldi, mana. Qilmas, agar 4000 dan oshsa, birinchi shartimiz 4000 dan oshsa man qilaman. O'sha 4000 ni ham qo'shib qo'yaman. И плюс 5 sekunddan past tezlikda vaqtda 5 dan balandga chiqib 100 ga chiqsa, unga ham mana bo'ynim. Bo'ldi. Agar 5 dan qanchadir kam bo'lsa, qilingan xarajatga ham keyin yana bunga bonus ham qilib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Gap gap. Bo'ldi. So'z so'z mana. Bo'ldi. Shularni Abdulloh gap. uz. O'z Bo'ldi. mana. Ketdi. Chunki odam guvohligida hammani ko'zicha aytaman bu narsani. Hammani. Bo'ldi, bosamiz. Mana shu mashina O'zbekistonda yagona bitta 07 bo'lmasa ham, o'zini уровень iga ega, juda ham скромный, богатый mashinaga aylantiramiz. Mana shu gapim uchun bitta layk bosib, 07 ga qiziqadigan do'stinglar jo'natib qo'yinglar. Mashina tayyor bo'lgandan keyin o'zinglar bitta 0 dan 100 gacha baho berasizlar.